Eringizni blok qilgan vaqtlaringiz ham sevganmisiz? Yo'q. Chunki erim ham mani sevmagan payt. 100% sevmaganman seni. Nima bo'lsa keldingiz qaytib? Boshqa ishlar bilan band bo'lganman. Yo'q, nimaga qaytib keldingiz? Nima ish bilan band bo'lgansiz? Boshqa qizlar bilan yurgansiz. Blokdan ochib. Man ochib? Man hech qachon ochmaganman, Sevinch ochib bergan. Hozir nima desangiz ham baribir o'xshamaydi yolg'oningiz. Ishtaham bo'g'ma. Qarang, gap topolmagandan keyin erkak shunaqa ishtaham bo'g'ma, asabimga tegma bo'ladi. Sizlarni eringlar ham shunaqa qiladimi? Ochkisini kiyimga artib, mana. Sani kiyimingda bilinmaydi-da. Ha, yo'q, e? Shu kiyimga artmay deb o'zim ham anaqa ochkiyim artmagandimda hozir mana. Materiali baxmal u. Nima? Kiyimingni materiali baxmal. Material baxmal yoki kraxmal, pumba. Shularni bilmasa nima ekan erkak kishi?